Qolyog'ochdan qamchiqilar otqilar. Dadasini yomon desang dod qilar. Qolyog'ochdan Udu. Ha? Uka olib keling. Adam bash yog'ochlarini tashlabdilar, boru. Agar hovuz to'xtatmasak, oxiri yomon bo'lardi. Mahalladagi qo'shnilar gap tuzib tashadi. Gapsiz qilsa ko'rsin, avvalgilar 80 boy, 90 boy deganlari bo'lgan. Svet o'chdimi? Qolyog'ochdan qamchiqilar otqilar. Dadasini yomon Jonga tegdilar, boru. Hozir o'g'lim ukamdan katta. Nimadir qilmasa bo'lmaydi. Realni gapirlar adamga. Aka, odamlar realni to'xtatayli. Voy, qaysi biri? Voy, Kozim. Qazimni olib kel, qazimni. Ha, Qazan tashib olganman deyman. qanaqa ahvol deyman? Bu jinni adam o'zlari bizani aldayotdi-ku bu oxirgisida. Voy, qaysi biring bo'lsa ham podavorga tushib damlamanni olib chiqib ber. Bir ichinglik quvvat bo'lsin. Onasi. Mana shu damlamasini yo'qotib olishim kerak. Qolyog'ochdan qamchiqilar otqilar. Dadasini yomon desang dod qilar. Shoxob, menga qara, asalni olasan, ichiga yong'oq qo'shasan, qorong'onaga qo'yib qo'yasan. Keyin yeyman, ha? Yo'q, uni olib kelgani xotiningni jo'natasan. Qorong'onaga. Xotinim olib kelar, keyin yeyman. Voy, yo'q, yemaysan, orqasidan borasan xotiningning orqasidan. Keyin yeymanmi xatiyaba? Yo'q, yemaysan, gap asalda emas, gap qorong'ixonada. Asal prosta lavuchga, tushunsanmi? Ey, endi men hammani qutqaraman. Qarab turib. Yaxshilab ahamiyat bermadilaringmi? Uyda svet o'chib qolibdi. Bunga bizani sifatsiz, ichirib ketgan, irib ketgan kabellarimiz sababchi. Ana endi o'sha kabellarni artikul kabellarga alishtiramiz. Chunki bu toza mis, elektrni yaxshi o'tkazadi, qo'lbola emas, davlat standartlariga javob beradi. Keyin yonmaydigan qobiqqa ega, sovuqqa ham, issiqqa ham chidamli. Har bir metri tekshiruvdan o'tkazilgan. Ana endi biz qutqarilganlar. Assalomu alaykum. Ko'ryapsizmi? Suratdingiz? Bugun qo'yib berasizmi? Montaj yubordi. Adam qanilar? Sanatoriya ketganlar. Voy. Onamchi? Birgalar. Qolyog'ochdan qamchiqilar otqilar. Dadasini yomon desang dod qilar.